Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar, Bahodir Brat kanalining aziz muxlislari. Esingizda bo'lsa, mana kuni kecha mana shu yerda, ya'ni mana bu yerda Qarshi davlat universiteti bor. Mana bu yerda yana Ilmuziyo bor. Va mana shu yerda juda katta yamani ko'rsatgan edim. Dahshatli yamani. Va nihoyat mutasaddilar sizlarga kattakon rahmat aytib qolaman. Bir amallab, amal taqal qilib yamabsizlar. Bu endi qanday yamoq bo'lishi mumkin? Amal taqal qilsizlar buni, gap yo'q. Bu yerda o'zi oldin suv chiqib yotardi. Mana shu yerdan bir turba yoki kanalizatsiya o'tgan. Shuning uchun mana bu asfalt tashagan pastga. Avvalambor mana shunga ham rahmat aytib qo'ymoqchiman sizlarga. Lekin mana shu yamada yaxshi ham bir haydovchi yo'lga chiqib ketmadi. Kimdir mana shu yerda yo'l transport hodisasi avariya bo'lmasdan yamaganlaringiz uchun kattakon rahmat aytib qolaman. Obunachilarga kattakon rahmat aytib qolaman qo'llab-quvvatlaganingiz uchun. Kerakli joyiga yetib borib va nihoyat buni yamatdi do'stlar. Kuni kecha videosini chiqargan edik. Mana shu yamada katta bir avariya bo'lishi mumkin bo'lgan holat edi. Avariya bo'lganda ham mo'shna avariya bo'ladi yoki haydovchi konkretni xadavoyga ketadi yoki bir narsa bo'ladi, bir baxtsiz hodisa bo'lishi mumkin edi. Endi xatabi bu yerdan hozir normalni o'tsa bo'ladi. Rahmat kattakon. Endi bu ham vaqtinchalik. Men o'ylaymanki, bu ham vaqtincha. Bu ham ko'pga bormaydi. Buni normalni qilib, bilinmaydigan qilib tashlash kerak buni konkretni qilib. Keyin mana bu yerdan burilganda, o ko'rsatganman narigi tomonda. Undan battar mana bunaqangi ariqlar bor. O'sha ariqlarni ham iltimos nazoratga olinglar, hurmatli mutasaddilar. Sizlardan iltimos qilib qolgan bo'lardim. Men uchun vabshe keragi yo'q. Bu xalq uchun, haydovchilar uchun. Haydovchilar tekis yo'lda, Qarshi shahar markazida tekis yo'lda yurishga haqqi bor. Haqli. Sizlar o'zlaringizni yelkalaringizda turgan mas'uliyatni bajaringlar. Albatta uni videosi chiqib, albatta sizlarni ko'rsatish shart emas. Bilmadim, balki video chiqmaganida bu yotarmidi. Hech kim gapirmaydi bunga, boshqa qilmaydi. O'sha o'z kasbiga layoqatsizlarni, mas'uliyatsizlarni turtib turmasak, bular ishlamaydi. Rahmat sizlarga. Be'tibor qoldirmaganlar uchun xatiyabi mana. Mana yursa bo'ladi-yu, bu ham amal taqal. Amal taqal bu ham do'stlar. Bu ham amal taqal. Lekin shunisiga ham shukr. Boshqa yo'llarni ham yamanglar, iltimos sizdan. Xalq uchun, haydovchilar uchun. Boshqa bundan oldingi ko'rsatgan videolarimda ko'rsatib o'tganman, boshqa joylarni ham xatiyabi mana shunday qilib yama beringlar. Bizga Dubaydagidek silliq, oynadek silliq so'ramayapmiz, yoki bir Germaniyadagidek, Yevropa, Amerikadagidek yo'l so'ramayapmiz. Qazib tashab ketgan joylaringni, orqalaringni, ketlaringni yamab ketinglar. Haydovchilar sizlarni dastlaringdan xadavoy qilib, yo'llarda avariya bo'lib, yoki birortasini urib ketib ko'ngilsiz hodisa bo'lishiga aynan sizlar sababchi bo'lasizlar. Sizlar turba qazib, asfaltni qazib, joyini ko'mmay ketib, bunga haqqlaring yo'q sizlarda aslida. Hurmatli mutasaddilar, hurmatli yo'lga mas'ullar, sizlarni haqqlaring yo'q. Asfaltni qazib, joyini ko'mmay ketishga haqqlaring yo'q. Men buni baralla gapiraman. Hurmatli mutasaddilar, mana bu yerdan burilganda, mana shunday burilganda 1 km o'tganda yo'ldan kalodus chiqyotibdi. Mana shunday 20 cm. O'shalarni ham to'g'rilab qo'yinglar. Bu sizlarning vazifalaringiz hisoblanadi. Birinchi qadam, birinchi videomiz yetib borib, mana shu joy qilindi. Mana do'stlar, mana shu Qarshi davlat universiteti. Hozirgina mundoq burilib, bu yoqdan keldik. Hech qancha emas. Mana bu yerda Ilmuziyo, bu yoqda Qarshi davlat universiteti bo'lsa 200 metr yo 300 metr chiqadi. Mana bu yerda esa masjid bor bu tomonda. Mana bu yo'lda bir marta videosini chiqargan edik. Endi mana bu asfaltning o'rtasidagi mana betonga e'tibor bering. Buni qanday tushunish mumkin? O'zi nima bor bu yerda? Mana shu betonni yo'q qolish iloji yo'qmi? Mana kalodus turishini qaranglar. Bu asfaltdan chiqqanini qaranglar buni. Asfaltdan chiqqanini qaranglar mana. Mana sizga olam gul. Mana mayli, bu ham mayli. Bunga biz hech narsa demaymiz. Mana bunga nima deysizlar? Mana shu nima? Nima deb o'ylaysizlar? Bu katta zavur o'tgan bu yerdan. Yoki bir ariq, Qarshi kanali o'tgan mana shu yerdan. Yo, asfalt cho'kkan.
ve bu yerde juda katta bir çukurluk paydo bo'lgan. Buni ham videosini chiqargan edim. Mana kiraman. Mana shu yerga kirasiz. Mana shu yerga kirasiz mana. Mana sizga. Mana. Menimcha telefon yaxshi olyapti. Video mana ko'ryapsizlarmi? Qanchalik katta bu tashab ketgan asfalt. Bu yerdan turbo o'tganmi, nima o'tgan bilmayman. O, nariyog'da qildinglar. Nariyog'da. Boya ko'rsatdim, boya videoda ko'rsatdim. Buni kim qiladi? Kim qiladi buni? Mana shu yerdan kelgan odam masalan bilmaydi, to'g'ri taksichilar biladi. Bilmagan odam mana shu hozir kelib turib 30 tezlik, 40 tezlikda yursa toshni xadavoyi qars etib soladi, kirib ketadi. Tikkalay xadavoy padavoy bilan. Mana shuni qilish shunchalik qiyinmi? Nahotki mana shunga e'tiborsizlarcha e'tiborsizlik qilyapsizlar. Buni qaranglar, bu nima ahvol, bu nima ahvol, bu yo'lni qaranglar. Shunday bo'lishi mumkinmi? Qarshi shahar markazida, mana Qarshi davlat universiteti, mana bu tomonda boya yama qilgan joy, to'rttagina asfaltni amal taqal qilib, qo'l tegdi, bir narsa tegdi, qilib ketishdi. Endi mana buni qaranglar. Bu nima ahvol? Mana shu yerga bir marta balon polni kirmasa, mana menga aytib qo'yavering. Mana shu yerda. Agar bir qarshiga bir boshqa joydan bir mehmon kelsa bor-ku. Mana. Bu ahvol nima? Solada aylantirib, diskka ikki qayrilib bukilmasa menga kelaverasizlar mana. Toshni xadavoy to'kiladi. Hech kim gapirmaydi. Hurmatli mas'ullar, nima qilyapsizlar sizlar? Sizlar nimaga e'tibor bermaysizlar? Nima sababdan buni qilmaysizlar? Bunga qancha xarajat ketadi? Nima ketadi mana shuni shunday yamab qo'yishga? Biz silliq Dubaydagidek silliq yo'l so'ram. Baraka top ko'rlar, buni yamab qo'yinglar, nima ahvol bu? Anaqda yana bitta xuddi shunday joy bor. Undan nariyog'iga o'tsa yana bitta shunday joy bor, 200 metrdan keyin. O'sha svetoforni oldida, mana svetofor oldida yana bitta mana shunaqa joy bor. Lekin bunga hech kim gapirmaydi, hech kim shunaqa demaydi. Bularga nima farqi bor? Mana qachon bir mana shu yerda avariya bo'ladi, tormoz beradi yoki orqasidan ko'tidan birov soladi. Yoki bu tomonga o'tib ketadi, mana yerda piyodani mana qa chiqib ketadimi? Yoki bu tomonga o'tib, xullas mana shu yerda bir avariya bo'lmaguncha mana shu yotaveradi. Hech kim pishagini pishlamaydi. Mana sizlarga Qarshi shahar markazida balota deymizmi, zovur deymizmi? Buni nima deyish mumkin, nima deyish mumkin buni? Buni qaranglar, mana oyog'im mana kirdim, mana chiqdim mana. Mana sizlarga. Mana. O'sha kuni kunduz kuni yaxshi ko'rinmagandi. Mana. Qildinglar, baraka topkunlar. Nariyoqqa 4 tagina asfalt qo'ydinglar. Mana shuni ham qilinglar. Xarajatini biz qoplab beramiz. To'rsim tashab qoplab beramiz. Iltimos sizlardan, mana buni yamab qo'yinglar, nima ahvol bu? Kim bunga mutasaddilar? Kim bunga javobgar shaxslar? Yo'lga javobgar shaxslar. Bilgan biladi buni, bilmagan bilmaydi bu yaman. Qarshiga birinchi kelgan odam mana shu yerda men eshitganman, xadavoy ketib diskas singan odamlarni men shikoyatini eshitganman. Mana shu yerda men qarshiga borib diskamni sindirib keldim, diskam bir nima balonim yorib keldim deganlar hammasi mana shu yerda bo'lgan. Mana shu yerda bo'lgan. Mana buni qaranglar, chiqib yotishini qaranglar, bu ahvolni qaranglar. Bu turbani qaranglar. Bu turbami, kalodismi, bu nima balo bu? O'rtasasi iloji yo'qmi shu normalni qilib tekis qilishdi. Onasini emsin shu bor-ku. Bir kunda qilsa bo'ladi, shu bir soatlik ish. Mana u vobshe qo'parib olib tashab, asfalt yotqizib, bu tomonda tekislab turib. Mana bu tomondan yurib turamiz biz. Hech narsa qilmaydi, ozgina probka bo'lsa ham hech balo qilmaydi, yurib turamiz. Yopinglar, mana bu yerda yopib turib, mana bunda yopib turib, buyog'ini qilinglar, shu qancha vaqt ketadi shunga? Bu yerda bir toshni avariya bo'ladi bu turishda. Bu turishda bu xadavoy qoladimi bu turishda? Bunaqa qaranglar, buni qaranglar. Buni qaranglar. Mana. Keladi, mana keldi. Mana g'arch. Sal chiqib ketding mana. Mana. Mana sizlarga olam yo'l quchog'inga siqib chiqqanicha ol deyilgan. Yana bir marta murojaat qilaman. Hurmatli yo'l bo'yicha mas'ullar, yo'lga javobgar shaxslar. Mana shuni qilib qo'yinglar. Men uchun umuman kerak yo'q. Men bu ko'chada yashamayman. Xalq uchun. Mana shu haydovchilar uchun.
Mana shu yo'l Qarshi davlat universiteti glavniy yo'l bo'lgani uchun aytayapman. Hurmatli mutasaddilar, iltimos sizlardan. Sizlardan iltimos. Mana shu yo'lni yamab qo'yinglar. Tekis bo'lmasa ham xatiya birimday grязный gravel to'shab qo'yinglar. Tuproq qilganlaring kerak emas, normalni qilib qo'yinglar. Mana uni olib tashlanglar. O, nariyoqda ham bir narsani kallasiga o'xshatib turib, manday bir kaloda chiqib turibdi yerning o'rtasida. Matiz o'tsa bilasiz nima bo'ladi mana shu yerda? Matiz o'tsa to'kiladi-da, to'rtta eshik to'rt tomonga sachrab ketadi. Dashib o'tamiz, nariyoqda ham yana bor. Rahmat hammaga.